Shoshilinch xabar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Favqulodda vaziyatlar vazirligi Chimyonda qor ko'chish xavfidan ogohlantirmoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi ma'lumotiga ko'ra, 2022 yil 3-yanvar soat 8:00 dan 4-yanvar soat 8:00 gacha Chimyon hududida qor ko'chkisi xavfi e'lon qilindi. Hurmatli fuqarolar, ehtiyotkorlik choralarini ko'rishingizni va diqqat, qor ko'chish xavfi mavjud belgisi bilan cheklangan joylarga kirmaslikni so'raymiz, deyiladi Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabarida. Manba: Gazeta.